yıllar devamında siz farzandlaringizga mulk qoldirasizlar. Fermer ham, klaster ham, tadbirkor ham mulk qoldirish kerak. O'zbekistonda mulkdorga ko'makchi, yelkadosh davlat bo'lish kerak. Toshkent viloyati boshqa viloyatlardan ishsizlarni olishga ham imkoniyat bor. Agar aql bilan ishlasa. Hali shu kunlar keladi. Klaster bo'laman degan bitta emas, 4ta 5ta nomzod bo'ladi. Fermerni qo'llab-quvvatlamagan klasterlar klaster bo'lmaydi. Odamlarni rozi qilaylik, boshqa manda maqsad yo'q. Odamlarni rozi qilish, mahallaga borib yurish. Bir og'iz yaxshi gap gapirsang ham bu ham ko'mak. O'zbek xalqini vakillari ishlatgan texnologiya olib kelamiz. Mana shuni ustida ishlayapmiz. Yo hozir, yo hech qachon. Endi ham qilmasak xalqimiz bizdan norozi bo'ladi. Narsa muvaffaqiyatga ishlashimiz kerak, natijaga ishlashimiz kerak. Birlashsak ko'p narsaga qodirmiz.